Mamlakatimizda inson qadri, manfaatlari har narsadan ustun turadi. Bu xalqchil g'oya konstitutsiyamizda ham o'z ifodasini topgan. Davlatimiz sud huquq tizimida yo'lga qo'yilgan insonparvarlik tamoyili asosida esa bilib-bilmay jinoyatga qo'l urgan va qilmishidan pushaymon bo'lib tuzalish yo'liga o'tgan mahkumlarga ham bir qator yengilliklar nazarda tutilgan. Buni probatsiya bo'limlari taqdimnomalari asosida muddatidan ilgari ozod qilinayotgan minglab yurtdoshlarimiz misolida ko'rish mumkin. Bundan tashqari davlatimiz jazo muddatini o'tab qaytganlarning ham jamiyatga moslashuvi bandlik borasida ko'mak ko'rsatadi. Buxoro viloyati misolida mavzuni davom ettiramiz. Abdullayev O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi bilan jazoga tortilgan. Jazo muddatini o'tab qaytgach bir muddat ishsiz qoldi. Oilaning yolg'iz boquvchisi ishni nimadan boshlashni bilmay turganida unga probatsiya guruhi inspektori yaxshi taklif bildirdi. Abdullayevga ham O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-yil 29-iyun kunidagi ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tab bo'lgan fuqarolarning ijtimoiy moslashuviga ko'maklashish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tab bo'lgan shaxsga kelgusida jamiyatda o'z o'rnini topishga amaliy ko'maklashish maqsadida 10 million 500 ming so'm miqdorida dastlabki ijtimoiy moddiy yordam paketi ajratildi. Mazkur mablag' evaziga u uyida tandir sozlikni yo'lga qo'ydi. Ozodlikdan mahrum etilgan edim. 23 yil yanvar oyi ozod bo'lib kelganman. Probatsiyaga kelganimdan keyin shu probatsiyadagilar yordam bilan ana uyiga hunarbandchilikni yo'lga qo'yib, kulolchilikni rivojlantirdik. Xudoga shukr, yaxshi amal savdomiz ketyapti, rezonimiz o'tyapti, kamchiliklarimizni tahlilimiz. Ikki kishini ish bilan ta'minlab, ana dehqonchilik, pomidor, bodring uyiga ekib, parnikka sekin-sekin tahlab boramiz. Hozir uning mahsulotlariga talab yuqori. Bir oyda 40 tagacha tandir yasaymiz. Buyurtmalar ko'pligidan ba'zan ulgurmayapmiz deydi bugun oilasiga daromad kiritib hayotini yaxshilashga urinayotgan Abdullayka. Uning xonadonida bo'lgan viloyat probatsiya bo'limi boshlig'i fuqaroga yana qanday yordam kerakligi bilan qiziqdi. U tayyor mahsulotini buyurtmachilarga yetkazib berishga qiynalayotganini bildirdi. Probatsiya bo'limi unga bu borada ham yordam ko'rsatadigan bo'ldi. Qaral bozorda mana texnika chiqadi, bor-ku, lochin. O'shani kattasi bor. O'tirish kundan so'ng o'sha sig'adi. Olaman desalar, men Qaral bozor narxiga sizni uyga ketirib beraman. Probatsiya guruhi taqdimnomasi bilan shu kuni yana bir jazoni ijro etish muassasasidan qaytgan fuqaroga xuddi shunday dastlabki ijtimoiy moddiy yordam paketi topshirildi. 273-modda 2-qism bilan aybli deb topilib, 4 yil 2 oy ozodlikdan mahrum etilganman. Davlatimiz tomonidan 299-chi qaror bilan shunaqa yordam ko'rsatilgan ekan, o'z-o'zini band qilish shunga arza berdik ana. 10 million 500 ming so'm subsidiya ajratildi bizaga. Endi zotdor naslli qo'ylar olib tadbirkorlik ishlarini davom ettirmoqchiman. Probatsiya oyligi doirasida viloyat miqyosida bu kabi tadbirlar davom ettirilib, hisobda turgan fuqarolarga har tomonlama yordam ko'rsatilmoqda. Bu kun Zilola Xudoyqulova, Umidjon Joriyev, Buxoro.